Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda Ferguson Nurmagomedovga ahmoq, tez orada ko'rishamiz. Mahmud Murodov yakshanba kungi jangidan avval so'nggi sparring mashg'ulotini o'tkazdi. Chandler Habibdan qoladigan kamarning egasini aniqlash uchun ajoyib taklif berdi. Habib nima uchun Gejini uchburchak usuli bilan mag'lub etgani tushuntirildi. Shohjahon Ergashevning navbatdagi jang sanasi aniq bo'ldi. Ramzan Kadirov Nurmagomedovga Mercedes sovg'a qildi. Endi batafsil. Ramzan Kadirov Nurmagomedovga Mercedes sovg'a qildi. Checheniston prezidenti Ramzan Kadirov UFC jangchisi Said Nurmagomedovga Mercedes sovg'a qildi. Bu haqida sportchining o'zi ma'lum qildi. Sovg'a Saidning UFC Fight Night 180 kechasida Mark Strigelni 51 soniya ichida nokaut qilgani munosabati bilan taqdim etilgan. Eslatib o'tamiz, Checheniston rahbari Saiddan avval UFC chempionlari Habib Nurmagomedov va Pyotr Yanga ham shunday sovg'alar bergan edi. Ferguson Nurmagomedovga ahmoq, tez orada ko'rishamiz. Amerikalik UFC jangchisi Tony Ferguson yengilmas Habib Nurmagomedovga murojaat qilib, haqoratli so'zlarni yo'lladi. Dog'istonlik yengilmas chempion Justin Gaethje'ni mag'lubiyatga uchratganidan so'ng faoliyatini yakunlaganini e'lon qilgandi. Aftidan Tony Habibning bu qarorini hazm qila olmagan ko'rinadi. UFC tomonidan ularning jangini tashkil etish uchun bo'lgan 5 urinishning bari besamar ketgan edi. Ferguson o'zining Instagram storiesida Nurmagomedov bilan o'tkazilgan matbuot anjumanidagi suratni joylab, rasmi ostida izoh ham qoldirdi. Tez orada ko'rishamiz, ahmoq, deya haqoratli so'zlarni yozgan Tony. Eslatib o'taman, Tony Ferguson o'zining so'nggi jangida Nurmagomedov muddatidan avval mag'lub etgan Justin Gaethjega texnik nokaut evaziga yutqazgandi. Mahmud Murodov yakshanba kungi jangidan avval so'nggi sparring mashg'ulotini o'tkazdi. UFC jangchisi Murodov 31-oktyabr kuni aynan Las-Vegasda amerikalik Kevin Allen Holland'ga qarshi oktagonga ko'tariladi. Hamyurtimiz kecha sparring janglarini yakunladi va bo'lajak jangiga tayyor ekanligini ma'lum qildi. So'nggi sparring jangini ham o'tkazib oldim. Barchasi yaxshi ketmoqda. Endi vazn o'lchash marosimidan yaxshi o'tib olsak, qolgan jangda hal bo'ladi. Meni qo'llab turganlarning barchasiga minnatdorchilik bildiraman. Har biringiz men uchun qadrlisiz, deb yozib qoldirgan Muradov. Chandler Habibdan qoladigan kamarning egasini aniqlash uchun ajoyib taklif berdi. Bellator sobiq chempioni Michael Chandler yengil vazn toifasida kichik turnir tashkil etish kerak deb hisoblaydi. Men UFC'ni yengil vazn ishtirokchisi bo'lganimdan xursandman. Bu vaznda hozirda chempion yo'q. Shu sababli Dustin, Conor, Ferguson va men yengil vazn kamari uchun jang qilishimiz kerak. G'olibni aniqlash uchun bitta kichik turnir tashkil etishimiz lozim, dedi Chandler. Eslatib o'tamiz, Habib Gejini mag'lub etgandan so'ng faoliyatini yakunlashini e'lon qilgan. Habib nima uchun Gejini uchburchak usuli bilan mag'lub etgani tushuntirildi. UFC chempioni Habib Nurmagomedov Justin Gejini osonroq yo'l bilan mag'lub etishga harakat qilgan. Bu haqida Habibning do'sti Daniel Cormier ma'lum qildi. Men Habib bilan gaplashganimda u menga Justinni boshqa usulda ham mag'lub etish imkoni bo'lganini aytdi. Biroq Justinning ota-onasi oldida jarohat yetkazishni istamaganligini va shu sababli Gejini uchburchak usuli bilan mag'lub etganini aytdi. Habib Gejini qo'lini sindirishni istamadi va o'ziga bir oz qiyinroq bo'lgan uslubda Gejini uxlatib qo'ydi. Habibning maqsadi uning ota-onasining ko'nglini og'ritmaslik bo'ldi, dedi sobiq chempion. Habib Rossiyaga kamari bilan qaytib keldi. Habib Nurmagomedov Birlashgan Arab Amirligidan Rossiyaga qaytib keldi. Faoliyatimni yakunlashim borasida ko'pchilik har xil fikr bildirmoqda. Menimcha, men faoliyatimni yakunlash uchun eng to'g'ri vaqtni tanladim. Eng zo'ri bo'lish uchun, bu sport uchun juda ko'p ish qildim, deb o'ylayman. Endi biroz dam olaman va kelajakdagi ishlarimni amalga oshiraman, deb intervyu bergan Habib. Shohjahon Ergashevning navbatdagi jang sanasi aniq bo'ldi. Professional bokschimiz Shohjahon Ergashev 16 noyabr kuni navbatdagi jangini o'tkazadi. Raqib o'zgarmagan belaruslik
Milusha. Do'stlar, yangiliklarim shulardan iborat. Kanalga birinchi marta kirib turganlar bo'lsa, albatta kanalga obuna bo'ling. Har kuni qiziqarli janglar, yangiliklardan xabardor bo'lasiz.